Zapis. E şunca işim türüp, ay yana videoyu ışık kara kılındı. Yana akma geçirdi ve yana ardından bir devam ederdi bizde. Yangı smart suatlar tavdim otu. Yangı partiye smart suatlarımız geldi. Kala oturup olay malıma. Bakın malıma. Ulas smart suatlarının yangısı sentyabr oyu için smart suat nakları. Bugünkü video devam eder. Batası taştırıp otama. Barça akma geçirdiklerini. Korsatıp otaman. Yani karanlar. Smartwatch P9 Unique Combination. İyi bu yaş konu yaptım normal. Maşino normal ne kan. Ulas abzor kılıçta yana devam edemiz. Adam gidi Made in China. Halal ahmak açıdığını. 10 plus 1. Olma bunısı yakışı. Muslim watch. Yangi. M9 Ultra Max'ı. Ulan başına tatıp deme. Kararlı 8 plus 1. 7 plus 6 plus'ı vardı. Şimdi 8 plus. Şimdi. Ahmo. 7 plus 1. 2 8. Aşağıdan hamısını açıp bir gelikte. Bugün video devamı da. Korup otamız. Like olayını bozup beğenmeyi oturup olayını. Çünkü. Uzun başka işim de var. Lekin. Sizler için like bozup şiirlik iş kol bulup. Bana okutu atkanlı. Smart suat iş kolları. Ve yangi partiyanın asalarını kursatıp buluşmak maksadında ya. Kimdir yazıptı, izmalanmazsan video yazışını yığıştırın. Başol yazıdı, boyu. Bu benim YouTube kanalım. Bu YouTube'da direktör basmı sen, baba oğlu. Yok mu? Ulan smart saatlerini brink etin. Tamam, tanıştırıp o tamam. Ulan ne oldu, elbette dinliliği bu. Ha. Kıp kızıl. Saç ve sokul alış maşinkasında kızılını kurganmışsın ama birinci madde kuruşum. Kıp kızıl renkte. Ne bakı? Ay oğlayam. Hı? Böyle alışını başladı mı diyeyim anda? Kızıl renkte çıkartıştı. Lekin benim yangiliydi, böyle uçum. Kızıldan kısa. Ooo deyip hemen satıp oladı. W999 999. versiyası 100 milyon türede 99 milyon kıperemiz. Kimdir ben bunu 140 milyon aksiyon edip çıkarken de anca oldun 2-3 ay oldun. Hazır indi yazış yaptı da. Ne kadar 105 milyon, 117 milyon kurdum. 100 ne kançakı kurdum, ıkıldım, bıkıldım. Bizde 100'imiz 99 milyon kıperemiz. T800 Ultra. En tüfte saat. Endi bormi borga taqvosi bo'ladi, lekin ko'rinish uchun bir xil ekran sifati ham juda yomon emas, lekin o'ta darajada zo'r emas. Endi arzon talab qilib, o'sha talablarga binoan qilib bular ishlab chiqarishgan buni. 99 ham emas, mayli. 97 qilib beramiz. 97 ming so'm, mayli. 95 ming qilib beramiz. Ya ozgina gapirsam vashit tushiraman. Chiqib ketaman shuning uchun. Kommentariyalar uchun maxsus 95 ming so'm, 140 ming emas. Endi u videoni men o'chirib tashlamayman. Unga ko'pchilik like bosgan, hali ham odamlar ko'ryapti, shuning sababidan. Demak, boshladik. Hurmatli teletomoshabinlar, ladies and gentlemanlar, cho'llarni, choylarni damlab bemalol o'tirib ko'rishni boshlashingiz mumkin. Undan oldin podpisatsiya, kolokolchiklarni yoqib, like'larni bosib, to'pga o'xshamasdan, hali direktorga o'xshab ezmalanmasdan videoni to'g'ri yozing, bo'lmasa yig'ishtiring. Pashol te atsuda. Dinaydan qo'ying. Boshladik aka, bu birinchi narx bilan tashlab o'ta. 7 plus 1 smartwatch X8. Bu 235 ming so'm qilib berarkanmiz. 7 ta plus nimasi bor ekan? Hozir ko'ramiz-da. Bular endigina keldi. Shu bugun hali polkaga ham taxlanmagan holatda, chunki polkaga taxlanib 2 kun 3 kun o'tgandan keyin bu partiyadan qolmaydi, tugab qoladi. Zakaz beradiganlar bo'lsa, viloyatlarga dastavkani harakat qilamiz, lekin va'da bermaymiz. Shahar sentrlarigacha 20 ming so'mdan mana Fargo va Tesla yetkazib beradi. Vayda, chochib yordim. Chochilib ketdi. 1 2 3 4 5 6 7. Saksqani 7 plus 1 ku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus 1 mi? Yok. Plus 1 mi? Bu komplektasiyada bo'ladi. Plus 1 qani. Qani. Mana yozib qo'ygan. Yozib qo'ygan. Yozib qo'ygan. Ey, meni o'ylashibdi. Esingizdami? Aytib o'tdimmi? Desam yo'q, bu orqa plyonkasi ekan. Qani? Yoqib ko'raylik-chi. Nima deydi? Bu jonazot. Zarar yo'q. Sifati normal bo'ladi. Endi janaqa kino darajada emas u. Agar ko'rishni xohlasangiz boshqa videolar ham bor, chunki bularning ichida shunday X8 7 plus 1 u bu qilib bu ahmoq Xitoy bizni aldayapti. Adab tashlayapti-da mana shaqa. Ha, 7 plus 1. Bil, qani bil. Biri korobkasi ekan. Plusda 7 7 tasi bittada dendilmaganda, 7 plusda bu, o'xshash cho'mapti. Xullas 7 tasi shunga boraqan mana. Hammasini davo yaqinlashtirib ko'rib olish. Ko'rsatib o'tish shart emas, mana polni ekranni ko'rib olinglar, YouTube'da ko'rayotganlar, hurmatli teletomoshabinlar. Yonida yana 4 burchak tugma bor. 4 burchak tugmani bosib bunday qilib olinglar, kattaroq ko'rinadi, yaqinlashtirib boshqa qilib ko'raverasizlar. Ha, bitta nima bo'lgan? Qilayman ham. Qilaverman ham, to'g'rimi? Mana Shayvonga hayron bo'lmadi. Men Buxoroni Andijon viloyatini, Qosonsoy tumani Namangan viloyatidan man kelib. Shuning uchun shunaqa. 7 plus 1 235 ming so'm. X8 7 plus 1. Watch. Davom etamiz. 10 plus, o 8'i götürdü, 8 plus 1. Y80 modeli, ultra Germani. Germaniya'dan çıkarırken, Nemsi'le var mı ki içinde? 8 de, az aşık olamaz değil mi? Ben o zaman olduğundan bunları körüp, mazak olup, kim sizle bilen bir gelikte açmayayım ben. Ben bunların bir ortasını hiç kaçın açmayayım ben. Bir orta abzordu, olduğundan körüp, kim. Bu prosto o zaman zirik koymayayım ben de, sizle bilen bir gelikte kele. Plonkanı hazır, tepek taşan ben de. Bir gelikte kursan bana zirik koymayayım ben de. Endi mana bunda yolg'on gapirishmabdi. 8 ni sanaymiz. Bitta emas, qani.
Laminatçısı bor ekan, koyilni kallasi. Kallasiga koyilgan ham. 1 2 3 4 5 6 7 ha tagida ekan. Zeloni zeloni. Temir temirlar bor ekan. Mannaka bu kanaka bu. Mannaka hammasi anaqa traktorning balniga o'xshagan. Mana qaray mashoqlar. Mana oldingi versiyadan bor ekan. Hamma borini yig'ib, terib, o'sha ichiga solib qo'yibdi-da, xolos. Har kun har xil. O'xshab bozor, yo, o'rtoq, yangi smart soat oldingmi? Yo'q, hamma shoqa almashdi. Iqoma qilib, mana smart soatimda 8 ta mashoqa bor. Deysizlar, mana qaysi bor ekan aka? Bu o'sha 8 plus 1 ni 1 2 3 4 5 6 7 8 plus 1 laminat bilan. Akalar, mana bu yerga solib qo'yaylik. Tas laminat ustiga chexol, vashe, qat bitta 800 ming dollarlik narsani asrayotgandek-da. Narxi nechta ekan? Narxi 272 ming so'm. 272 ming so'm. 270 ming. Xolos. Ikkisiga barobar. Barobar. Bor, bor shunaqa. Yana o'tamiz. O'sha endi 10 plusiga o'tdi. Qanaqa bir tirma qilishini. Voy. Ranglarni qarang, kalopkani har xil ranglarda qilib yangilik qilib chiqaring. Ichida hammasi mo'sir bir xil. Hozir men bekorgaman ekranni yoqib boshqa qilib ko'rsatayotganim yo'q. Hammasi bir xil. Hozir bir-biridan farq qilmaydi. Birontasini o'zgartirib bo'lsa, bittasini ko'rsatsam bo'ldi-da. Hammasi bir xil. Yana qadarida ko'rsatmas. Smartsatmas, smartsatda. Yana digina sotib olmoqchi bo'lsanglar, Apple Watch yangi taqdimoti ham bo'ldi. Bu taqdimotlarni mana professional darajada ko'rsata olmayman. Bizniki qishloqcha. Kishlakski, brat. Ya pak kishlakski gavari. 10 plus 1. Yana sanaymiz endi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bo'pti 9. 10. Qani bir, yana aldashdi. Yana tushirishdi bizni. Ye. 10 plus 10. Germaniya. Ye 99 versiyasi. Smart soati. Ko'rasizlarmi? Bir xil, hech qanaqa farq qilmaydi bu. U remeshogning hisob kitobini olib, mana bu kallasini kallasiga juda qimmatni somaydi-da. Mana ko'ringlar, qani lampalarni yoqib olgan mana. O'zi yaxshi ko'rinyaptimi? Qani, mana ko'rasiz? Bu lampa. Hozir aka, o'zingiz bilaroqqa. Qani? Ha, normal. Normal. Ha, to'g'ri mana o'sha trenirovka kirib, mana bunda qilib tekshirib ko'rmagandim-da. Mana nima bo'lgan? Mana aka, sifat. Endi, bizni yaxshilab ko'rsatinglar. Chunki bular ahmoqlarimiz bir xilda. Ekranni mana. Noqsam qilamdi. Modelami? Hammasini to'g'ri ko'rsam zerikib ketasizlar-da. Shunga o'chiraylik. Iltimos. Ko'nglim aynib ketadi-da. Smart soat juda ko'p reklama qilganman. Smart soat bo'lmoqchi bo'lsanglar. Anaqa glavnizga o'tsanglar. Meni uyim bor. Meni texnoservisning videosi bor. Qayerda joylashgan? Shahrimizni ko'rsatganman. O'shalarni ko'rib. Tanishishlaringiz mumkin texnoservis do'koni bilan. Hozir Teshavoy Corporation-man. O'sha Teshavoy Corporation so'zidan olinib, texnoservis deb nomlangan. Teshavoyni T harfidan olib. Servisi qaydan olingan S harfi? Teshavoyda S harfi yo'q. Xullas, shuna qilib. Nom qo'yganimizda. Так, buni narxini aytib o'tmadim. Bunisi 250 ming so'm. 10 tasi plus 1 da. Yoki bittasi 10 tadan. Nimada bu? Xullas, mana shunaqa 250 ming so'm. Narxlar tushib boryapti kundan-kunga. Mana bu T8 Ultra boshida ozgina qimmatroq edi. Biz aksiya qilganimizda pashti optim narxida bo'lgan. Lekin hozir yana narx tushdi. 95 ming so'm. 95 ming. Maktab yoshidagi bolalar bemalol taqib, do'stlarga mana menda ham bor, bratishka. Qilishni bo'lar. Yangisi. Mana bunisida yana bonus bor ekan. Bonuslisini ko'raylik. Mana bonus bor ekan. Bu bonus bor. Birinchi chaqmatroq ekan. Nima kema bu ham gidata 100 ming, 80 ming atrofidagi narsa qo'shib qo'yishgan. Balkim 150 ming so'm, balkim 50 ming so'm narsa qo'llasa hozir birgalikda. Ko'rib o'tamiz. Bunisi 320 ming so'm ekan-da, P9. Admenda emas. Men sotuvchi emasman. Men ko'rsatuvchiman. Dastavka chamasman. Men umuman qizig'i yo'q. Dastavka berib foyda qilib nimadir qilayotgan bo'lsa, umuman menga qizig'i yo'q. Men ko'rsataman, uni like nechta bosildi shunga qarama olib. Boshqa narsa hech nima qizig'i yo'q. Bu o'sha like bosgandan ham menga hech qanaqa bitning foydasi yo'q. YouTube pachka pul bermaydi-da, shuncha mehnat. Shuning uchun like bosib qo'yinglar. Yo, nargilarda mana qanaqa instruksiyalar, mana qanaqa tatamasidi. Bunga ozgina bu qimmatroq-ku, ozgina yaxshiroq qilaylik. Ha, bo'ldimi? Ha. Ha, Xitoyning mana qanaqa changlari bitib ketdi. Musullarni ichiga solib, yo, sen artib ham boshqa qilib ham qo'yishmabdi. Yo, 1 2 3 4 5 6 7 ta, to'g'ri. To'g'ri. Aldashmadi, aldashmabdi. Ne? Mana Apple-larniki o'sha qo'lchalarni qo'ymasam olishga qulna qilib. Kinoxona qilib tashlamasam mumkin. Kallani ishlatishgan edi. Kalbi to'zim kallam zo'r ishlaydi uni. Faqat yomonlashib bilaman xolosda bu videoda janaqa ahmoqgarchiliklarni yomonlayotgan yo'q. Ye, mana bu yerda mana qanaqa narsa bu yangilik. Yangilik. Yo bormida bunaqasi. Ilib oladigan bor ekan o'zi. Mana a de. Sifat. Hozir aytaman. 80 ming so'mlik sifat. Chunki bunaqa narsa abzalan qilganmiz. Kimgadir AirPods narxlari kerak bo'lsa, originallarigacha ko'rsatib o'tganman birgalikda. Kirib ko'rib, laklarni bosib, maza qilib. O'zi bu videolarni ko'pchilik ahmoq. Toqmoq qiladi. Bu shunchaki sizlarni kulishinglar uchun improvizatsiya bu.
Nerimçe to. Aslında nervinli mi? Nervinli, psikologik. Mana, yana. Tasdiqlash maqsadida bir xildigini. Hozir. Bu har xil birinchi smart soat haqida video bor. Shuni ko'rsangiz batafsil ma'lumot bor. Nimaga buni qilib ishlab chiqarishadi? Hammasini aytib o'tgan. Mana o'sha. Mana bioloqqa ko'rsatishim kerak ekan. Center biologik. Biologik center. Mana center. Bu ochilmagandi, ko'rdinglar? Lekin ichida changlar yuribdi. Bu Xitoyning bir musulxonasida ishlab chiqargan narsalarda. Endi yana bilmadim. Kuratni emasda. Lekin qaroqqa chiroylik. Dastavka qiladigan bo'lsa, biz dastavkadan oldin o'sha dastavchimiz bitta tekshirib, zaryadkalar qo'yib, breyk qilib gaplashib ko'rib, bluetoothlarni hammasini tekshirib, keyin jo'natadi. Keyingisi sapsariq rangda. Texna servis rangi. Ha. Rangni qaranglar. Sariq bo'lgani uchun mana qadar yo'q ketyapti. Ochamiz. Ultra watch. Ha, buni 300 ming so'm ekan. Bunda nimasi bor? Bu sifati menimcha yaxshiroq bo'lsa kerak. Smart watch. P6. Endi abvegada xavflar ko'p bo'lgani yaxshi deb, baribir. Shunaqa joylarda kerak bo'lib qoladi. Boy xarni qo'yib yangi model qilib sotaveradi. Bir bitta partiya mash keldi, misol uchun mash texnikasiga bir marta keldimi? Keyingi partiyada ko'rmaysizlar, bu yo'q, umuman boshqa narsa keladi. Shuning uchun eski oldingi videolarni ko'rib, zakaz bermoqchi bo'lsanglar, ular qolmagan, ulardan yo'q. Yangisini ko'ringlar videoni. Deb har birtaga kommentariy. Nimalar qilib tajajapti bular? Mana bu nima? Yo! Yo! Vachach! Yo! Akalar, biladiganlar aytaveringlar, bu nima qiladi? Bu o'zi varaymini? Yo'q. Nima ekan? Ey, biladiganlar, kommentariyada yozinglar. Bu nima? Ye. Ye. Qodirali? Bu nima? Deydigan savol sizlarga. Bu nima bu? Men bilmayman, to'g'risi. O'qishda o'qiyotganlar, daftarchiga ishlatadiganlar bilishadi. Bu yo'q, ne ruchka? Qani, bitta yozib qo'yalik. Imzo qilib qo'yaymi o'zimnikini? Yo'q. David Washington. Ye. Ruchkasi bor ekan? Yaxshi. Ruchka. Sifat normal. Lekin ana uni nimaligini yozinglar aka. Men qiziqdim. Men o'zim internetga kirib buni qanaqa qidiraman, nimaligini qayerdan bilaman men. Biladiganlar yozinglar-chi. Bir mazza qiladi. Bonuslari bor ekan. 1 2 3 4 5. Nima chiqadi ekan? Yaxshi ekan-da. Ranglarni biz GGBTK kecha katta patta qiziq qilishdi. Ye. Yo'q aka. Mana traktorda baloni. Mana bitta tekis. Ey, oq, bitta tekis. Bitlar nazarat aka. Ey, bunda ham hamma qiz bor ekan. Bunda bonus bo'ldi. Mana buni ko'rsatishatmas. iPhone'dan ko'rsatib o'tdim, mana zaryadka setapchi. Mana bu yo'g'i. Ha, bunga hozir qani kabel. Kabel qayerga qo'ydinglar, o'y? Kabel qani? Ye, yana bitta bor ekan. Ye, yana. Ye. Ye, yo'q, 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 yo'q. Ye, buni qodiraliga ko'rsatish kerak. Qodiraliga ko'rsatish kerak. 1 2 3 4 5 6 7 8 degan. Yana ustiga tiqishmabdi-da. No. Ruchkalarigacha bor ekan. Ey, shisha qo'yilaman. Qo'yilimni qo'yilginasi narxiga stoy. Quloqchin bor, zaryadning bor, faqat kabelni unutishibdi. Esladan chiqibdi. Ey, menga pifaki. Ma'lum emas, sotib olmayman buni. Smart soat menga qiziq emas. 300 ming so'mga, menimcha stoyich. Normal, quloqchin bor, zaryadniki bor. Bitta zaryadni olsa, kamida 25 ming. Quloqchin ham 80 ming so'm deydi, arzonroq bo'lsa. Bu yo'g'i, shuncha demish, bitta demish, mana shu. Mana shu bittasi, do'konda donalab sotib boshqa 15 ming 20 ming kamida. Eng prostoy bo'lsa, 15 ming so'm 20 ming so'm. Mana 8 ta ko'p. 8 ga 15, voy. Smart soat tekinga tushyapti. Lekin qo'y, shuncha mehnat qilib, qarab kamera qilib, 300 mingga bizga Kosonsoy tumani, Namangan viloyati Gullar shahriga yetib kelgunicha. Lekin oson emas. Ha, deb yomonlar aradim bu Xitoyni. Yaxshilab maqtab qo'ydi. Ha, bu Muslim Watch'ni ko'raylik. Hurmatli musulmon ahli, sizlar uchun maxsus. Bekorga bu Muslim Watch deb yozib qo'ymagan. Tasbih, namozni o'rgatuvchi, namoz vaqtlari, hammasi bor. Azon chaqiradi, boshqa hamma funksiyalari bor. Hozir birgalikda qanday ochiladi bu? Ya'ni yozyapti mish qilib. Shuncha gapirib zapsni bosmagan bo'lsam men. Yedimda. Yedik. Mana deb qaranglar. Color. Sariq rangda. Remeshok sariq rangda. Buni narxini tashlab o'tadi. Funksiyalar ko'p bo'lgani uchun sifatni yaxshiroq qilishgandir degan umiddaman. 350 ming so'm. Magnisa uni o'tgan videodagi ham chiroyli edi. Esingizlardami? Kimning esida bu? Kim ko'rgan bo'lsa. Ha, dongidagi kitobchalar. Mana funksiyalarni nima qiladi? Qibla nima qiladi? U T-koram. Z-koram. Ingliz tili 0. Chunki inglizchani o'qimayman. O'qisam ashyo bo'ladi. Lekin og'irroq ekan. Sifat yaxshiroq bo'lsa kerak. Metalmi? Hozir buni yoqib ko'ramiz akalar. Buni shoshilmasdan ko'ramiz. Xudolasa undan zakaz berasizlar. Men bor ko'rdim bir 15 tani shunaqa turadi. 15 tasi bizga xudolasa bir haftada tugab qoladi. Bir haftaga yetadi.
Abnaldiyni esa Smartsoat Abnaldiyni esa yangi partiya kelishi bizda har 15 kun bir oy atrofida yangi partiya keladi. Shu bilan tugaydi. Yana yangi partiya keyingi sonlarda xudo xohlasa Smartsoatni gaplashamiz. Degan bitta sog' salomat tursam xudo xohlasa. Duo qilib turinglar. O, ingliski, o'zbekski, neto. Ya lucha ruski yazik panimaya. Angliski vashche nur menya. Poetomu ruski. A, taladan. Nimalandi? Ne, orqaga yurib oldi. Endi qanday tushuntiraman buni? Qani? Salah, ar. Qur'an, kibla, tak. Частота сердца. План, дышат. Где это? Таспе, где? Подскажите. Будильник, секундомер, калькулятор. Игры, игры. Пазл, тетрис. Пазл. Немега. И пазл, да, да, да. Ага. Ага, ой, оказывается. Ловы на шкафах трех. WhatsApp врагом. Установки, будильник, GPRS, календар, последний звонок, сон, дышат, не дышат. Apas ol, napas oma, частота сердца, спортивный режим. И, ана, махляну койып. Так, Куран, так. Карет, тазбе. Не, ока. Ла, ага, аж полу, намаля болгин, ха, мазын горзу бутым, ага. Уйдет. Нормально, да, братан? Вот это тоже подойдет. Эй, как тут? Они там, ты не забыл, да? Они? Вибрация нормальная. GPRS, запись, музыка, погода. Блин, а, возьми, господи, вот то, раз, важно, как. Бор функционера. Кибла. Где? Че, мам, бор хорошо, как бьет? Раз, важно, как. Ну, ладно. Нахна, ты мы, отмадим. А, отмадим? Учу тут смысл. Учу тут смысл, как бьет. Yani kekanda 350 mi 360 mi deyişedi baba hama soruydu bizi saldoğa halkımız anaka saldoğa ulaşıp olmasak. Bak bir tanesi kalmaman de. Kopinçama uzman sotama boş kalama. Uzunu çıralı kılıp orzon nakta kılıp aysanız bar bir soraydı. Lekin bu soraydı dedim. Kırma nakta etsiz. Onu orzon kılıp aytırgan naktanım kımmat rokka sotu bop getirdim. Aslında sotu olaydı ondan hata okuladı demez nakıl. Az da bir kıl nakta koyup orzon nakta kılıp hammaga bir kıl sotuş geladı. Şimdi saldo diyemiz o. Hanımça da, kadar kim hamma har xil o'ylaydi, hammada kalla bor, kimdadir miya bor, shuning uchun hamma har xil o'ylaydi. Ba'zida men hayron qolaman, hammaga har xil sotishadi. Misol uchun bittasini 95 ming so'mga, aynan o'sha narsanda savdolashib olgan. 90 ming so'mga oldi, kimdir savdolashmasdan, boshqa qilmasdan yoki ozgina so'rab turib 110 ming so'mga olgan, bir kishi 120 ga olgan. U har xil hammaga sotish noto'g'ri-da, menimcha. Shuning uchun unaqa savdolashib boshqa qilmasdan, shunchaki oxir narx 85 ming so'mga pashti hech qayda yo'q narxmi, o'shani qo'yib qo'yish kerak deb o'ylayman, lekin bizda iloji yo'q. Men tushunmadim shuni. Savdolashib sotilsa, u ustiga katta qilib qo'ysa, sotib oladigan odam aslida yutqazadi aka-da. Undan ko'ra optim qilib narx qo'yib turib, bitta narxda sotgan yaxshiroq. Hamma bir xil narxda sotib oladi. Yo gapim noto'g'ri bo'lsa, kommentariyada yozinglar. To'g'ri-ku? Hamma bir xil sotib olsin, hammaga har xil sotish bu menimcha noto'g'ri. Mana buni ham sotdim. Hozir qaradi, men ozgina ma'lumot cho'tkib beraman. Nimaga bunaqa men asabiylashishim sababi. Mana narsa, sotdim 350 ming so'm. Siz tashqaridan keldingiz, siz baribir so'raysiz deb turib, 450 ming so'm desam, misol uchun-da, 400 ming qilib bersak, 400 ming so'rasangiz, bersa, siz xursandsiz-da 50 ming so'm tushib berdi. O'zi 350 ming so'm deb sotishimiz kerak bu narsani. Lekin 350 ming so'm desak, yana so'rashadi. Nima siz aytgan narxingizga sotasizmi? Savdolashadi-da, so'raydi-ku baribir odam. Degani uchun odam savdolganlar shunaqa bo'lganda. Hammaga har xil kimdir keyin 360 60 ming so'mga sotib oladi, kimdir 370 ga sotib oladi. Juda tortishib jinnini yo'qolsa, keyin 350 ga sotib olishi mumkin. Qarasam, mana orzon qilib tanaq qo'yish kerak bo'ldi. Keyingi smartfonimiz. Gen 19. 14. Smartfon. 14-inchisi. Zalat o'rangda. Ekran ochamiz. Yoqamiz. Qaysi birligini? Kalonkasi, ну, нормально. Remeshok. Bitta remeshok bor ekan. Bespravodno zaryad qispasida. Ha, bizni. Lekin sifat yomon emas. Yes, ekran zo'r ekan. Ko'rinyaptimi? Ekran zo'r ekan lekin. AMOLED deyishimmi, LED deyishimmi? Tinar ekan. Ekran yorug'ligi ham boshqasi ham tinar ekan. O, mana aylana ekan. Tutuputu. Normal, uçurali. Ha, ben uçurishni yaxshi ko'raman. Ha. Uchta knopkasi bor ekan. Uçurish yoqish, aylantirish, boshqa qilish, uni taqish kerak ekan. Noqib turib, ignasi bor. Qayerdadir? Ignasi qayda? Tagidami? Qayga? O, paketchada bor. Tagida paketchasi bor ekan. 350 ming so'mlik sotamiz. Yoqqan bo'lsa, sotib oling. Yoqmagan bo'lsa, sotib oling. Sotib olmasa, do'konda turaylik. Nima ham deymiz? Mana bu ignasini chiqarib, qaytadan tiqib boshqa uchun. Soat sozga borib, uni qo'ydirib boshqa shart emas. Gen 14, smartwatch. Boshqa ko'rinishdagilar ham bor. Jenskiy ranglari ham bor. Charchab ketdim. Ne tugab qoldi-yu. Yeah.
Hava bunga kallasiga. Qizil birgalikda ochadi mashina. Ey, kim ko'rgan? Kim ko'rgan bo'lsa, ey, qo'lim o'zi futon. O'zgina qoldi. Nima qildi? Qo'lingga video yozaman deb qo'limni kesib oldim. Ey, jin, video nimaga yozasan? Boshqa ishing yo'qmi? Ye, sen kompyuter ustasi eding-ku, nimaga video yozasan? Instruksiya. Yo'q. Bu spatsmen Lamborghini bor, bor. Bo'ldi uchun ekanda, dizayn o'shunaqa o'xshatishdi, vay bile. Stilli dizayn. Yaxshi yamochkanmiz. Ko'rsatishga arzirli ekan. Bitta rejim bo'ladi. Manda 3 ta bor. Xonada bitta, uyda bitta, yana bitta uyda, yana bitta. İkinci uy, bu şey, uyun içindeki ikinci uyda. Yani o da uçman. Tabi şey zaradın. 95 bin somdan kıbırışladı. Sıfatı cüde hem zor bence. Stil zor aga. Kızır. Kızır ne? Ben torusu korumadım. Şu pat geçe, şunca yıllardan beri VGR kampanyası kızır rengde çıkarma gendi. Ahir akıbat kızır bir oturttu. Zaman gönüme böyle. Satı oluş gazıydı. Narkı yan kolaydı. 95 bin som. Sıfatı garanti var. Bunu bitti zarar kısayla. Ne saat getirdi? 2-3 saat getirdi. 2-3 saat getirdi yani bizi sizi sokoluyuz oluşuyor. 15 madde, 20 madde oldum. Kop yıllar hizmet kalır. Hulas, bugünkü videolarımız. Bunu koyduk ya. Yetti. Smart saatler yok dedik ama tamam. Hulas, sıfatı normal. Nakı original derecede masul. Lekin sotu alışık artıydı. Bu da hamazı bir hıl. Fakat kaysa bir stili, remiş oğulları yok kalmızıza kalıp veririz. Yani bunun içi de saati roke kalıp, kaysa birini yoktu. Mabi okudu mu? O, bitti göre. Tavşa kula. Bunu sokol oluşma için kesin tavşa kulamam. Tuşlu. Mabinin tavşa kulamız. Başımızı? Evet, o zaman çakışık ettim. Ulan videonun kodiyle bas, kaçırı yok olmasın. Zakat bir şeyden manki ettim, çarçak ettim. Çarçak durdum, dağıt, kızlarım açık etti. Hop, sağ olayla, like bası işte, çıkmasın hakkıda. Bıçak kudu olası yana kayıt edin. Kuşkunça, soğuk, salamat bulayla. Oh, rigeçek organla rahmat edin. Kan bulmayla. Umriyle uzak, tancaniyle soğuk. Bola çakanlarına umrini, havesini versin. Elime dedim, iyi.